95 ming so'mdan aynan sizlar uchun bir коробка, bir yashik mandarinni 95 ming so'mdan qilib beryapmiz. Jigarlar, 22 dekabr bo'ladi. 95 ming so'mdan idealini qilib beryapmiz. Aynan sizlar uchun. Soatimiz примерно 9 atrofida bo'ldi, jigar. Gulzordamiz. Anchadan beri Gulzorda скидка bermayotgandik, to'g'rimi? Gulzor chorrahasi shtabga qarab shundoq burilganinglarda Lukmakoni ro'parasidagi birinchi do'kon bo'ladi, akalar. Bu yerda ikkita do'kon bor. Bizaniki birinchisi остановка shundoq orqasida bo'ladi. Faqat bu emas, jigar, yur. Bo'lsa bo'lsa, sizlarga bo'lsa, akalar. Avokadoni, men ko'rsatinglar, avokadoni 80 ming so'mdan коробка qilib beraman. Faqatgina Gulzorda 80 ming so'mdan bir коробка si, jigarli. Ko'ryapsizlar atmosferani. Sizlar uchun harakatdamiz. Kokosli deysizlarmi? Hop, чешиня ananasli deysizlarmi? Hamma narsani olib kelib qo'yganmiz, jigarki. Bu yerda, jigar, Perudan mangolarni zo'rini olib kelib qo'yganmiz. Aynan siz uchun laykka bosib qo'ying bu videoni. Gulzorda, hop, shtabda, ona bolada butun Toshkentga tarqatib qo'yinglar. Bir коробка yashikni, yashik mandarin 95 ming so'mdan qilamiz. Faqatgina layk bosinglar. Tarvuz, maruz hammasi bor, jigarlar. Layk bosib qo'yinglar. Cho'ka degan xizmatdalar. Aka, keling, keling jigarim mana. Assalomu alaykum. Mana akam bo'ladilar. Aka, 95 ming so'mdan mandarin sotasiz. Faqatgina layk bosib qo'yinglar. Xudo xolisa 22, 23, 24 dekabr kunlari. Akalar, uzoqlashmanglar, layk bosib, подписка bo'lib qo'yinglar. Massalama.